Qism qilib chiqaraman. Buni ikkinchi qismini bu qism qilib chiqarolmasa, chunki bu video. Короче, mana bu yoqqa bosamiz va har balo qanday paydo bo'ldi? Mo'jiza! Hammaga salom, bolalar, sizlar bilan men Zulu Gaming va bugun sizlar bilan birgalikda Poppy Playtime o'ynaymiz. Do'stlar, bugun yarmigacha o'ynaymiz, chunki bu video juda ham cho'zilib ketishi mumkin. И na ikkinchi mana bunday edi. Уже paydo bo'lganidan bilib oldim. Anavi do'stlar, hozir mana bu yerda bizga nimadir nima, tfu, nima deb tashlayapman, tfu, bosaychi, jonga tegding ey. Aha. Ha, yaxshi, buni qism qilib chiqaraman. Buni ikkinchi qismini bu qism qilib chiqarolmasa, chunki bu video sal noto'g'ri yuklangani uchun qandaydir baglar bo'lar ekan, shuning uchun bu video sal bo'ladi. Ey, jonga tegding yo, bo'lsangchi, nima kuttiraverasan odamni? Rahmat deyapti biza, senga ham rahmat. Ey, jonga tegding, ey, bo'lsangchi, ey, jonga tegding deyapman. Va nihoyat beryapti shu pulni ham. Ol, ol, olish ham muammomi? Muammo bo'lganda o'yindan o'chirib tashlagan bo'lardim hozir, bolalar. Buni o'ynay, buni ham o'ynaydigan братан larimiz bo'lishi mumkin, lekin muammoli yuklanar ekan. Ochil tezroq, ey. Ey, ikkinchi buni olishimiz kerak edi. Qabul, ochil. Ochilmaydimi deb qo'rqib ketgandim. Mana o'sha Poppy Playtime bashirasi. Xo'sh. Mana o'sha bashira. Короче, mana bu yoqqa bosamiz va har balo mana bu basharadan chiqib kelyapti desam, bu qanday paydo bo'ldi? Mo'jiza! Kimdir poylab ketdi, to'xtanglar. Mana shunga qarab yuramiz. Qaranglar, yo'q qoladi shu. Ha. Yo'q, hali turibdi. Mayli, video cho'zilib ketmasligini qaraymiz biz. Chunki bu video 10 daqiqalik bo'lishi kerak. Ziyonga tegding-u, ochi. Sug'urib keladi-ku, o'shni o'rniga. Ey, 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 balajonim. Bu yana nima xatolik bo'ldi? Mana buni ham o'ylashimiz kerak. Chunki bunda mana nihoyat tuvuk keldi bizaga bo'ldi. Videoga qarayman. Mana videoga o'gishga qarayapman. Ey, yana shunaqa bagmi? Короче, ol, nimaga tashlab ketyapsan? Mana bu yerda Poppy Playtime yurib o'tgandek bo'lyapti. Poppy Playtime bizni ushlab olmasa bo'ldi. Bo'l tezroq. Mana bu yoqqa boramiz. Va mana buni olamiz. Ha, chillama. Dedim. Uf, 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 uf. Ha, ana u yerda qizil ham bor. Buni ham olamiz. Ol. Buni ham qo'l bilan olish kerak. Ush, bolalar. Açay. Açay. Hozir, bolalar. Yosh bolalar, o'sha yerda yana davom ettiryapmiz. Uydagilar chaqirib qoluvdi. O, sarig'ini ham topdi-yu. Ey, qiziq, mana shu yerdan olib bilar ekanmiz. Fonar, yo'q, fonar kerak emas. Poyaga gapirgan kim desalaring, ukam, men ukamlarim bor. Ha. Ha. Nimalar bo'lyapti? To'xtanglar, nechtasini topdik o'zi? Qizilini ham topish qoldi-yu, menimcha. Ha. Yoki topdikmi? Hozir bolalar. Xo'sh. Yana qaysi yashil qoldi? Keyin mana shu yerdan sakrab o'ta bilmaymiz. Mayli, ham derdik. Yashil. Qani? Yashil, yashil, yashil. Bittasan yashil. Ey, bu yashilni topguncha menimcha. Ey, yashil qattiq. Mayli. Xo'sh, bu yoqda bu yerdan o'tib bo'lmay ekan. Mayli. Bu nima endi bu? Yo'lbars kallasimi? Короче. Yashil qayerda yuribdi? Yashil odam bo'lmaydi-yu. Odam. Mana oldimmi hozir? Yashil, qayerdasan? Nimaga buncha g'alati joyda turibsan? G'alati. G'alati emas, dedi bu double g'alati. Yo biz yoki olay. Bak bo'lmasin. Iloyi, nima bo'lib qoldi? Sakra, bratishka. Oy. Dalbayob, nima qilding? Короче, o'tirib o'ta olmaysanmi, bratishka? Ham kartishka. Uch oldimmi hozir? Demak, biz mana shularni ustiga chiqishimiz kerak ekan. Bu ham tushib ketdi, beforasi. Jonga tegdi. Короче, o'ynagim kelmayapti-da. To'g'risi bolalar, o'ynagim kelmayapti. Bo'lmaydi. Aytdim. Yo'q. Bu yerlarni ko'rdim. Короче, bolalar, videomiz shu joyda tugaydi desam hali 10 minut bo'lmabdi. Videoga sizlarga ko'rinyapti shekilli, chunki yangisidan tortdim. Nima bo'ldi?